Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun Toshkent viloyati Qibray tumaniga keldik. 6 sotli uchastkamiz. Mana uchastkamizda hovlimizda 4 ta yashil hududimiz bor. Xurma daraxtlari, tepada balkonimiz bor ekan, ochiq balkon. Devorlar ravintimdan bo'yab qo'yilgan. Kuchni ham aka? Yo'q, sauna bu. Kuchni sauna, ha? Bunun içine bir tane sauna. Sauna. O tuvalet, bu nasıl yapalım? Bunu işlet bir arasın mı? Alacağım mı hocam? Ya kavala. Ben de ağabeyle ben bunu koydum da. Ben yapayım demez. O satıyoruz. Lakin o buluş gerek. O ilifa kılınan diye başkan bulamadım. Doğru. Ben kırgı aldım, tüm koşkanız. Batarya ile koyup koyduk yani. Atapeyle işliydi. Yan gibi. Yo, da kuchni uchun joy qilingan ekan. Men chirog'imiz o'chiq, shuning uchun bizga yoqmadik. Mana kattagina zal. Zal aylanasi derazalarga qo'yilgan. Xo'p, batareyalar ko'rib tursa batareykalarda. Alyuminiy radiator qo'yilgan. Hovlimizda 6 sotli dokument bo'yicha uglovoy bo'lgani uchun 7 sotli yer maydoniga tushgan hovli. Yo, da bitta spalni qilingan. Devorlar oddiygina vadimsiz bilan bo'yab qo'yilgan, lekin juda ham sifatli buyumimizga tark etib qolib. Bu yerda общий санузел yo'q, balkon tursa. Общий санузел. Hozir tepa qavat ko'rsatamiz, parvardan tushib ko'ramiz. Bu yerda ham tepada batareyalar qo'yilgan. Uyimizga yorug'. Bolalar xonasi, bitta derazalari bor, bichkilar ichib qo'yilgan. Mana bu yerda ham zinadan chiqqan ikkinchi xona bo'lyapti. Yana bitta spalimiz. Bu yerda ham mini zal qilsa bo'ladi, mana ko'rib tursiz. Bu spalda ekan, chunki o'zi ichida sanuzeli bor mana. Hozir ishlari qolgan. Sotilgan odam o'zi xohlaganday qilib olishadi. Общий санузел. Mana bu tursa vannalar ichib qo'yilgan. И балкон. Ochiq balконimiz. Uyimiz yaxshi joyda, elektr mahallada joylashgan, yangi uchastka. Yangi 6 sotli uchastka qidirganlar bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qiling. Agar reklama bermoqchi bo'lsangiz, yuqoridagi raqamga telefon qilasiz. Sotib olish uchun pastdagi raqamga telefon qilasiz. Xo'p, bizlar videomiz ostida Telegram kanalimizdan ssilkasi bor. Bu yerda ham uylarni ko'rib borishingiz mumkin. Birinchi bo'lib aynan Telegram kanaldagi kanalimizga bizni videolarni joylab boramiz. Endi podvalimiz yorug' bo'lib qorong'i bo'lmadi. Men harakat qilaman. Bitta podvalimiz bor ekan. Katonli xona. Katonli xonamiz, hojatxona. Çıvağımız yok. Çıvağımız yok. Bir bu tamamdan çıkıp gitsek bunlar. Toshkent viloyati Qibray tumani, Arg'i mahalladagi 6 sotli uchastkamiz sotuvda. Ekrandagi nomerga telefon qilib sotib olishingiz mumkin. Demak, katta uchastka 4 ta yashil hududiga mavjud. Bu yerda sauna, sanuzel, oshxona tashqarida. Ichkarida kuchnimiz bor, hamma narsa bor. Ozmas kamchilik bor, uni albatta sotib olganingizda o'zingiz bartaraf etasiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling, ekrandagi nomerga telefon qiling va yaxshi xonadonlarga ega bo'ling.